assalomu alaykum qadrli youtube tomoshabinlari hamda texnika ishqibozlari kanalimizga xush kelibsiz kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang Sotlaydigan avtomobil yuk avtomobil agregat texnikalaringiz bo'lsa bulsang bizga reklama xizmatiga bog'lanishingiz mumkin mana endi bizda sotiladigan texnikalar bilan birin ketin tanishadigan bo'lsaksh texniamiz sotiladi <tuhlar>

zavodskiy loychang holatda turibdi halimiz yo'q hali antipresa turibdi ana oldiga ham o'zingdi bessi qimmatbaho baloni taqigan kelishiveoramiz akalar Baylar chaa turibdi iz kelishamiza mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostоянияda bo'lgan TT-80 traktor sotiladi bu traktorning yili ikki ming sakkizinchi yil traktorni umuman kamchiligi yo'q motorlari moy yemaydi karobkalar zo'r traktorga garantiya beriladi xullas alom hamma joy soz holdagi texnika bu texnikani olish kerak va tindirmay ishlatish kerak narxiga keladigan bo'lsak narxi ellik million so'm oz moz kami bor manzil navoiy viloyatida qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana, bağlanyb, akamiz, nuzdan, mana turgan, bulgen, bu ekrandagi raqamlarga bog'lanib akamizni o'zidan ham olishingiz mumkin bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostaynada bo'lgan tyigirma sakkiz traktori sotiladi bu traktorning hamma joyi ideal holatda soz holdagi texnika bu texnikani olish kerak va tindirmay ishlatish kerak balonlar yetmish foiz hamma joy soz qoldi narxiga keladigan bo'lsak narxi yigirma besh million so'm oz moz, moz kami bor manzil qoraqalpog'iston respublikasi ellikqala tumanida qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib akamizni o'zidan ham olishingiz mumkin bizni navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostaяniyada bo'lgan xol uchkolat yigirma sakkiz traktori sotiladi bu traktorning hamma joyi soz holatda ishga tayyor holda turibdi bu traktor <laughs> haqida to'liq ma'lumotni mana bu videoda bilib olishingiz mumkin ketdimi ha olyapman mana mana traktor sotiladi. <laughs> <laughs> t sakkiz uch kolisa ishlab turibdi hamma joyi soz holatda balonlari ham oltmish 70%. Hemme cahı işleydi. Ha, arka damından. Hemme dahaki mitler cahıydı. Ve onlar hemme cahı Balonlar nermenli. Onun bir damından. Sivit tivit hemme boğar. hozir o'tatib ko'rsatadi narxini kelishsak жеиka baloni ham bor ikkita to'qqizu qirq ikki balon buni ham qo'shamiz narxini kelishsak fikir işlep durdu. Yani yerde kılıp siyasi var. Maslama çıcıl 90, 60, 70, 80 bulan. Narkını gelişsek şimdi hep kuşağınız. Ana. Düşü bir. Oldu mu? Narkını 25 milyon diye biz Bir kısım kami bor surxondaryodan bizni navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana tırgen, bulgen, bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostоянияda bo'lgan belarus 80 traktor sotiladi bu traktorda balonlari yangi rollar gidravlika заднй мос ovoz yo'q skordan chiqarmaydi noldan terilgan traktor motor yangi kamplek bosilgan apparatlar bilan birga ekonomicniy apparat qilingan xullos kalom hamma joy soz holdagi texnika bu texnikani olish kerak va tindirmay ishlatish kerak bu texnikani olgan kishiga bonus sifatida ikkita oldi krilosi va orqa laboy qo'shib beriladi narxiga keladigan bo'lsak narxi 5500 dollar oz kami bor manzil samarqand viloyati bulung'ur tumanida qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekrandagi raqamlarga bog'lanib akamizni o'zidan olishingiz mumkin bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostanada bo'lgan mt sakson ikki tochka bir traktori kamplek pulihitili bilan birga qo'shib sotiladi bu traktorning yili ikki ming yettinchi yil oldiga oddiy pirdok qo'yilgan hamma joyi soz holdagi texnika bu texnikani olish kerak va tindirmay ishlatish kerak narxiga keladigan bo'lsak narxi kamplek bir yuz oltmish million so'm manzil surxondaryo viloyati angor tumanida qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib akamizni o'zidan olishingiz mumkin bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sоsтоянияda bo'lgan mt sakson traktori sotiladi bu traktorning yili ikki ming to'qqizinchi yil hamma joyi soz holdagi texnika bu texnikani olish kerak va tindirmay ishlatish kerak narxiga keladigan bo'lsak narxi bir yuz ellik million so'm oz moz kami bor qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekrandagi raqamlarga bog'lanib akamizni o'zidan ham olishingiz mumkin bizda navbatdagi sotiladigan agregatimiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib tubda bo'lgan tilichkamiz sotiladi bu tilichkamiz hamma joyda soz holatda ishga tayyor holdagi tilichka bu tilichkani olish kerak va ishlatish kerak narxiga keladigan bo'lsak narxi olti yuz dollar oz kami bor manzil jizzax viloyatida qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekrandagi raqamlarga bog'lanib akamizni o'zidan ham olishingiz mumkin bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostanyada bo'lgan mts traktori sotiladi bu traktorning hamma joyi soz holatda ideal holda turibdi bu texnikani olish kerak va tindirmay ishlatish kerak narxiga keladigan bo'lsak narx yetmish besh million so'm oz moz kami bor Manzils namangan viloyati yangiqo'rg'on tumanida qolgan ma'lumotlarni mana boğlanab, bu ekrandagi raqamlarga bog'lanib akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustida savdolashishingiz mumkin Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sosни bo'lgan tq traktori sotiladi bu traktorning hamma joyi radnoy holda turibdi oldi vidishi. xullas qilim hamma joyi soz holdagi texnika bu texnikani olish kerak va ishlatish kerak narxiga keladigan bo'lsak narxi yigirma besh million so'm oz moz kami bor manzil qashqadaryo viloyati kaspi tumanida qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekrandagi raqamlarga bog'lanib akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustida savdolashishingiz mumkin bizni navbatdagi sotilaydigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib состоaянияda bo'lgan mtz traktori sotiladi bu traktorning yili ikki ming uchinchi yil holati ideal darajada bo'lgan traktor bu traktor bir marta motor qilingan korobka karobka moslar umuman ochilmagan oldim osti ikki ming o'n sakkizinchi yil ishga tayyor holdagi texnika bu texnikani olish kerak va tindirmay ishlatish kerak narxiga keladigan bo'lsak narxi o'n uch ming dollar oz moz kami bor manzil namangan viloyati norin tumanida qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekrandagi raqamlarga bog'lanib akamizni o'zidan olishingiz mumkin bizni navbatdagi sotiladigan agregatimiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostayniada bo'lgan tilichka sotiladi bu tilichkani balonlari yangi hamma joyi soz holdagi tlichka bu tilichkani olish kerak va ishlatish kerak narxiga keladigan bo'lsak narxi o'n besh million oz moz kami bor manzil navoiy viloyati xatirchi tumanida qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekrandagi raqamlarga bog'lanib akamizni o'zidan olishingiz mumkin bizdi navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sоsтояниda bo'lgan ttz traktori sotiladi komplekt tlichka chizili bilan birga bu ttzning hamma joyi soz holatda ishga tayyor holda turibdi bu tt olish kerak va tindirmay ishlatish kerak narxiga keladigan bo'lsak narxi kamplik ellik million so'm qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekrandagi raqamlarga bog'lanib akamizni o'zidan olishingiz mumkin bizni navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sastyanada bo'lgan ntz traktori sotiladi bu traktorning hamma joyi soz holatda xo ishga tayyor holda xo turibdi narxiga keladigan bo'lsak narx yetmish besh million so'm oz kami bor manzilimiz qashqadaryo viloyati shahr sabuz tumanida qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekrandagi raqamlarga bog'lanib akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustida savdolashishingiz mumkin bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sassanada bo'lgan t yigirma sakkiz traktor sotiladi bu traktorni motor gilza porshenlari yangi qo'yilgan vali yangi eshiklari kapotlari bor xullas kalon bexarajat traktor bu traktorni olish kerak va ishlatish kerak narxiga keladigan bo'lsak narxi o'n olti million so'm oz moz kami bor manzil samarqand viloyati tayloq tumanida qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekrandagi raqamlarga bog'lanib akamizni o'zidan olishingiz va bu texnikani ustida savdolashishingiz mumkin bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostaynda bo'lgan kolzali ttz ls yuz traktori sotiladi bu traktorning yili ikki ming o'n oltinchi yil hamma joyi soz holdagi texnika bu texnikani olish kerak va ishlatish kerak narxiga keladigan bo'lsak narxi o'n ming dollar oz moz kami bor qiziqishlar mana bu ekrandagi raqamlarga bog'lanib akamizni o'zidan barcha batafsil ma'lumotlarni olishingiz va bu texnikani ustira savdolashishingiz mumkin